Yo bolalar, hammaga salom. Bugun biz Amirchi bilan yangi challenge'damiz. Yana boshladi bu. Короче, bolalar, challenge boshlanmasdan oldin har doim videoga like bosib kiramiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi challenge juda ham qiziqarli bo'ladi, chunki men zo'r top o'yinni ko'rsatmasimdan oldin bolalar videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Bolalar, mani videolarimni ko'rayotgan paytinglar har doim shunaqa obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Chunki bizda 7600 ta obunachi va 10 000 ta obunachiga juda ham oz qoldik. Mana shu yerga bosasizlar va mana shu hamma kanallarga obuna bo'lasizlar. Hamma kanalga obuna bo'lgandan keyin videoga like bosasizlar va kommentariyaga o'zinglarni nikinglarni yozib qoldirasizlar. Endi qaranglar do'stlar, men hozir bu yerda рандомный bolalarga друзья tashlayman. Masalan, bu yerda hozir qanaqa kimni niklari bor ekan ko'ramiz. Mana bir Meri degan bolaga men друзья tashlayman. Mana hammaga men shunaqa qilib рандомный har bitta videoda друзья tashlab boraman mana. Meriga tashladim. Mana Saud VSga tashlaymiz. Saud VS kommentariyaga yozgan va obuna bo'lgan ekan. Obuna bo'lib like bosgan bo'lishi shart. Men tekshiraman mana. Diri tashlang anti bola. Anti bolaga ham друзья tashlaymiz bolalar. Anti bolaga ham друзья tashladik. Endi Dostonbek 773 30. Har bitta videoda men shunaqa qilib 5 ta odam, 5 ta bolaga рандомный друзья tashlab boraman. Sizlarning ham omadinglarni sinab ko'rib, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yusufchikka ham друзья tashlaymiz. Mana 5 ta bolaga men друзья tashlayman. Yusufchikka tashlagan ekanman. O'rniga Og'abekka tashlaymiz. Qani Og'abek? Og'abekka ham друзья tashlayman. Har bitta videoda 5 ta bolaga random друзья tashlayman bolalar. Shuning uchun kanalga obuna bo'lish shart, videoga like bosish shart va keyingi videoda sizlar ham obunaga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, mana друзья qo'shilmoqchi bo'lsanglar, obuna bosib, like bosib qo'yinglar. Biza yaqinda 10 ming ta obunachi bo'lamiz bolalar. 10 mingta, tushunasizlarmi? 100 mingta bo'lganimizdan keyin biz knopka olamiz. Короче, bolalar, o'yinni boshladik. Yana olib olding shunaqa narsalarni nima? Qayerdan olding? 38 sekunddan keyin menga ham berar ekan. Nimaga senga ertaroq beryapti, menga kamroq? To'xtanglar, upgrade ko'tamiz. Birinchi bo'lib ko'taradigan narsamiz tezlikni kuchaytirish kerak va vaqtni kuchaytirish kerak. Men sizlarga hozir bu o'yinni ma'nosini va qanaqaligini ko'rsataman. Короче, biz mana shu o'rtaga chiqishimiz kerak va yugurishimiz kerak bor kuchimiz bilan. Bizda vaqt bor va mana bu yerda brainrotlar bor. 375 dollarlik brainrot bor. Bizani mana bunaqa o'rtadagi qo'riqlaydigan brainrotlar ham bor, bizani qo'riqlaydigan. Man zonam qani? Mana zonam. Lucky Block вообще zo'r ekan. Bir keladi. Qayerda? Mana bu yerdami? 7 sekund. Mana nima? Yo bu robot. Oppa, yaxshi lucky block oldik. Qani och, och, och. Tez och. Короче, ye, joyiga qo'y. Bolalar, 15 minutlik taymerimiz ketdi. 15 minutlik taymer. Bizda 10 vaqt bor. 15 daqiqa ichida qanaqa? 2,5 k. Urib ketdingmi, ukam? 2,5 kalik eshitdi-ku. Hop, buni kuchaytirib ko'raylikchi, bolalar. Yaxshi, 208 ga. Короче, bolalar, 208 ga? 208 ga? Puling yo'q bo'lib ketar ekan, e. 208 208 emas, 208 ukam. 280. Паника qilurmagin, nima qilyapsan? Короче, upgrade ko'tamiz. Bu yerda tekinga brainrot beradigan narsa yo'qmi? Brainrot beradigan tekinga brainrot bermaydimi? Okay, yo'q. Biz ko'proq pullarni yig'ib turib upgrade qilishimiz kerak tezroq. Sekunda upgrade qilish kerak, chunki vaqtimiz tugab qolishi mumkin. Biza o'tayotgan paytimiz. Qani ketdi, endi yuguramiz, bizda 10 bor. Bet toshish uchun 10 k kerak ekan. E, pulim yo'q-ku man. 80. Yex, bu kam ekan-ku. Vaqt. Vaqtim tugadi. E, vaqtim tugasa ham o'lib qolmadim-ku. Ha, tushundim. Upgrade o'tamiz. Bolalar, endi tezlikni yana kuchaytiramiz. Yaxshi. Qani endi yuguramiz. Давай. Biza 10 kalik zonani ochishimiz kerak. Chili chili qo'yadi bizani, chili chili. Qani bu yerda qanaqa bir qimmat brainrot bor? Ye, мусор brainrotlar-ku bu. 2 sekund vaqtimiz bor. 2 sekundcha atigi. Urinmadim. Oldim. Oldim. Yaxshi. Pakramat mamat oldim. Goldmi bu? Qanaqadir gold versiyasi ekan. 300 300 ming topdim. Давай, давай, pullarni ko'paytiramiz. 200 kayim bor. Senda yo'q. 200 k. Mana 5 1 million bor. Buni qani yetmayapti puli. 1 million. 1 million? Aytmang. Menda ham bor. Ahahaha. Ishonma, qara. 1 millionmi bu? Ha. Qanaqa brainrotlar bor ekan? Dedim, bordim. Qanaqa brainrotlar bor ekan? Bizga ko'proq tezlik kerak, tezlik bolalar. Bir oldim. Bir uni olamiz. 1 k? Qanaqa? Oh, man urib qo'ydi buni tezligidagi. Uch berdi. Mana yerda qanaqa brainrotlar bor? E, нормальный brainrot spam bo'lmas ekan bor. Nima olamiz? Och! Ko'paytirish kerak-da. Chili mili. Vaqtini. Vaqt nima? Vaqt. Vaqt tugasa ham olib kelyapman-ku. Vaqtini kuchaytirib oldi. Pullarni yig'ish kerak ukam, короче. Tezroq. Mana pullarni yig'ib kuchaytirish kerak. Mana brainrotlarni. Siz zo'risiz aka, sizdan zo'r yo'q mana bosh. Motorga olib, Lucky Block. Hozir men bosh qiyin bo'lyapti. Nimaga osilmayapti? Ayni osildi. Lucky Blockga 1 minut vaqtim bor mana, 1 minut. Nima tushdi? Qani nima tushdi? Nima? 15 ka? Ikkita 15 yani qayerdan olding? Yana bittasi qayerdan keldi, yana bittasi? To'xtanglar. Yeah, мошенник. Мошенник bola mani aldabdi-bu. Мошенник, aldoqchi. Hali ham hayrat ko'rib qo'yganim buni. Yaxshi, 15 kaligim bor. Ayam. Endi Lucky Blockdan hozir menga пиздец tushib qolsa bor-ku. Yirtaman, ustingda kulaman san. Qani, bu yerda carry 5 million deyaptimi? 5 million sha. 5 million ekan carryni kuchaytirish. Mana bu yerda tezlik kuchaytirsak bo'ladi. Yo'q, o'zi жалко, juda ham ko'p pul kerak ekan bizga. Yaxxa, buncha ko'p pul kerak. Qani, Lucky Block 2 sekund 1. Berdim. Ber bizga Lucky Blockni. Joylashtiramiz. Day ochamiz. Nima uchun? Iltimos, qimmatrog'idan tush, iltimos. Yana bir bor легендарный, lekin bu. Qancha berar ekan bu? 15 ga. Bu легендарный ku. Ha, 15 ga ekan bu ham. Ikkalasidan легендарный ku. Короче, pullarni yig'amiz. 1 millionlik zonani ochdingmi? Osh ko'pmi? Qachon? Mana uchun hozir bolalar 1 millionlik zonani instruksiya olib kelibdi ana bittasi. 1 millionlik bazani ochdi. Qanaqa bir bor bu yerda? Yarimka. Ketdi, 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 ketdi. Ketdi, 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 ketdi. Yo'y, yo'y, olib keldim mana. 3,5 k, 3,5 k. Yaxshi, нормально. 3,5 k. 1 millionga ochdik, 3,5 k olib keldik. 150 million kerak. Kuchaytirish kerak, ko'proq kuchaytirish kerak. 50 million? Yeh, buncha ko'p. Mana buni kuchaytiramiz, bo'ldi. Endi buncha bosish qiyin. Mana bolalar, hamma pullarni yig'ish kerak. Reklamasi ham ko'p ekan bu o'yinlarni. 3 million bor, qalay? Millioningni ishlat. Nimaga? Ishlatib tasha, ukam, ishlatib tasha. Давай, bola. To'liqqa pul yig'ishimiz kerak. Hozir pul yig'ishimiz kerak. Rebirth ham qilaveraymi? Rebirth qilsam pul bermayapti nimagadir. Короче, rebirth qilmayman. Undan ko'ra man keyingi zona 50 milliondami? Rostdan ham. Ha? Yexi. Man, короче, hozir 1,5 millionga tezlikni qanaqa tushirsam bo'ladi? 3. Yaxshi. Ketdi endi. 1 millionlik zonaga borib bir нормальный roq variant topib kelsam zo'r bo'lardi. Qani, bu yerda qanaqa variantlar bor? 200 dollarlik, 150, 100, 100, 100, 150, нормальный variant yo'q bu yerda. Ha, sekundim tugab qoladi hozir. Sekundim tugadi, qo'llaydi. Ya, zonada paydo bo'lib qoldim. Brainrot lost debdi. 2 million pulimiz bor. 2 million pulga sekundimizni kuchaytirsak bo'ladi. 1 sekund qo'shdik. Attiga bir necha pulim ketdi. Yaxshi. 5 million yig'sam carryni kuchaytiraman. 5 million yig'sam. 5 million. Manikidan 3 million. 3 million. Endi sizni pulingiz ko'p boyata, boyata. Reversam. Chiqadi ekan 1 million 8 ming. Qani, ketdi, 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 bolalar. Qanaqa brainrotlar bor bizada? 80 mana qancha? 25 dollar. Qani, qani, qani. Qimmatroq. 1,5 k. Нормально, нормально. Yo, 15 k. Voy! Ketdi. 15 kaligi bor. 15 kani olamaysiz, подожди, подожди, 15 k. 15 k. Mana, mana 15 k. Oy, qoch. Oldim. 15 k olib keldim, bolalar. 15 k, yana bitta 15 k. Amich, 8 million. Amich yo'l qilib, Amich. Amich yo'l qilib ketdi. 5 millionim bor. Endi 5 millionga yana uni ketiraman. Yaxshi, endi buni ketiramiz. Zo'r. Dahshat, dahshat. Menda yana 1 million. Nimani? Carryni 5 millionga carry oldingmi? Mushtazlik. Ketdi, yana qanaqadir qimmatroq bir yo'qmikan? Ana 50 million qilib qo'ygani вообще bo'lmabdi, lekin. Buni qarang, 50 million. Voy, vo, 50 million qachon yig'ib bo'lamiz 50 million? 3 ga bor ekan. Bo'ldi, olamiz mana shu. Ye, sekund tugab qoldimi? Ushlab qo'ydim yoki man? Man ushlab oldi shekilli. 4 million pulimiz bor. Yaxshi, bizda yana pul berdi qanchadir ham. Нормально. Endi carryni kuchaytirsak bo'ladi bizlar ham. Carryni kuchaytirsam ekan yoki carryni kuchaytirmay? Kuchaytirdim, mayli. Carryni ham kuchaytirdik, bolalar. Hammasi zo'r, hammasi joyida. Bazamni ham kuchaytirib qo'ysam ekan, bazam, bazam, bazam. Ataga 1 million. Oy, oy, oy. Yaxshi, bazamni ham qilib qo'y, 2 этаж. Chiroyli bo'lib tursin. Mana bazam, qaranglar. 2 этаж. Nima buni 3 этаж yo'q? Ma 69, 56 ming 69. O mana oldim. Yo'q, ey. Qani, mana borib kelay. 3,5 millionga nima kuchaytirsa bo'ladi? Ish nima? Deyarli hech nima. Speedga 4,5 million kerak. Speedga 4,5 million. Qattiq olsam bo'ladi 4,5 millionni. Давай, 4,5 million boraylik. Yetshi pastga nima qilyapsan? Tirmashib. Nima oldim 30 ga? 30 ga? Voy, urdimmi? Yo'q. Voy, buni urmadim. Voy, bilad. Urishim kerak edi ya. 6 millionim bor. Kuchaytiraychi manam. Yah! Voy, man nimaga sigara kuchaytirdim? Man uni kuchaytirmoqchi edim. Voy, mana 6 30 kaldim man. 30 ga qayerdan olding? Mashinam chiqdi bittaga, qara. Yo'q, kuch chiqmayapti manda. Nimaga? Nima? Dollarligi bor. 30 ga madun olibdi. 3 million. 3 billion? Qanaqa 3 billion? Yo'q, nima aytib qo'yibdi? Qanaqa 3 billion? 4ga yana 4 million. Ha, endi tushundim. Bo'ldi, mayli, ukam. Bitta bir go'sht qo'yibdi. Tushundim. 4 billionmi saniki? Mandan o'zib ketibsan qancha. Короче, nima qil, harakat qilmasam, Amirchik yugurdik, bolalar. 50 millionga Nargizoni otish kerak, lekin bor-ku, o'shani ochsam o'tib ketdim. 50 million, ha. Ay, qoch! Ye, ushlab oldi. Сразу ushlab olar ekan bor, buncha tez. 5 millionimiz bor. 5 millionim bor. Endi reverse san ekan bolalar, reverse, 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 reverse. 6 million. 6 millionga tezlik qilamiz. 6 millionga tezlik. 6 millionga tezlik ushlab turamiz. Nimani? Pulimiz kerak. Nima? Pulimiz ketar ekan. Nimaga ketadi? Pulimiz. Qayerga ketadi pulim? Ke, bu nima bo'lib qoladi? Reverse qilsami? Yo'q, ava. Ha, uni bilaman. Uka bor. Uchganlikda olaymi? Zo'r bilan oldim. Uchganmi? Yo'q. Ayt, yaxshi. Aytdimmi? Nima aytmaysan? Voy, бля, garamarani qayerdan olding? 140 ga. Sekundiga 140 ga beryapti. Voy, бля, qayerdan olding? Voy, бля, garamar olib ketibdi ani. Qayerdan olding? Unaqa beryapti. Ikkinchi birlarni qaravering, chiqib turadi, 3 pon. Pon bo'lib turadi, ayo. Qayerda? Birinchi ikkidan ham qarang. Oldin o'zi ketarmi? Shu. Bilmadim, chiqmayapti bir нормальный beryaptilar, bolalar. Нормальный, qani bu yerda нормальный 140 ga yo'q. Oppa. 15 million. Ye, bir minut qolmas ekan ursa ham. Блять. Bechora bola. Ketdi, ketdi, ketdi. Qani bitta nimalar bor? Нормальный bir yo'q. Qaravering, ey. O'tasizlar. Нормальный bir yo'q mana. Ketdi. Chiling, chiling. Chilling, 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 chilling. Tutolmaydiman. Buni tepaga, uchinchi etajga olib chiqib qo'yaman. Yaxshi, turaversin bu yerda pul ishlab. Millionim bor, 38 million. Sen вообще o'zib ketding. 2 Вообще. million nafar ekan. Вообще o'zib ketding sen mandan. Qani ko'raylikchi, bolalar, qimmatroq chiqarmikan bir antiqa bir yo'qmikan qimmatrog'i? Yo'q, ey, bolalar, umuman нормальный bir yo'q. U 50 million. Bitta 50 million. Tezlik, tezlik. 350 million yig'ding, a? U 52 million. Давай. Yetdim men. Yaxshi, valla, zonangga qaytay. Amirchik, 50 milliondan birsini. Amirchik o'zib ketdi. Nimalar bor ekan? Nimalar bor ekan? 2K. 10K, 10K bor ekan, 10K. Isoka qarang, tutib olman. Isok yomon yugursa kerak, a, Isok. Qani bitta нормальный bir yo'q, betladi, betladi. 2 kalik bir rot bor, 3 kalik. Ha? Tutib olasizmi? Tutib. Tutib, нормальный bir yo'q, yo'q yana. Man 25 million yig'dim, qara. Men shab oldim. Ha. Voy, блядь, ko't. Aytmaydi menga. Ебать. 114 ga chiqdi. Sen chiqasiz. Qani, hozir ko'ramiz. Давай, давай. Qani, bolalar, hozir ko'ramiz nima tushar ekan bizga. Agar. Alang ko'zdagi. Nima? Endi nima qilaman deymi? Nima gap, ukam, nima gap? Kuchaytirib oldim-ku. Dahshat qilib kuchaytirdim. Bo'pti, men hozir senga ko'rsataman o'zim. Давай, sezon 2. Hammani sotib yuboray, bir minutlar kerak emas. Bu maza bir minutlar bilan. Давай, bizga pul yig'ib ber, dahshatlardan pul yig'ib ber. Bizga juda ham ko'p pul yig'ib berish kerak. Mana bir sezonni kuchaytiraychi. Ya, нормально berar ekan. 11 k beryapti sekundiga. Yaxshi. Endi ketdi bizda. Mana shuni qarang, hammasi joy boradi. Nima qarang. Qani? Tepangni qara. Mana kam hammasi. Ozgincha o'zi 3 million orqadan sandan. Tez 50 million yig'ib tashlaydi. Tez 50 million kerak. Qanaqa ko'rib kelaychi, qanaqadir brendlar spam bo'lmabdimikan? Qanaqadir brendlar spam bo'lmagan. Keyingisi, keyingisi. To'xta. 50 million oching axir. Hali ochmayman, pulim yetmaydi-ku. 50 million bo'lsa. Qo'y. Pulim yo'q deyman, qanaqa ochaman? 45 million. Qani ko'raylikchi, pul yig'mabdimi? 24, 25, 34 million. 34 million yig'ibdi, 34 million. 37 million ozgincha qoldi mana hozir. Bir нормальный roq предмет yo'q umuman. Qani, u yerda nimalar? Нормально. 120 aka. Iye, ushlab oldi mani. Oyda 120 aka. Qayerda? 50 millionda. 50 million edi. Ololmasang kerak ukam. Qarang. Nimani olding? Qayerdasan? Oldim, oldim, qarang. Qarang, yo'q. Iye, olib keldingmi уже 120 kani? Yah. Qo'ysam, endi 18 million qoldi. Vaqt tugadi. Kuchaytirishga vaqt beraman. Kuchaytirishga. Vaqt yetgandim. Ay бля, bolalarni yutib qo'ydimi deymanda. Yutib qo'ydimi deymanda. Ay, yutib qo'ydimi deymanda. Ay бля, yutib qo'yma. Ya, shabob. Ukam, meni yutib qo'yma, iltimos. Ukam, meni yutib qo'yma, iltimos. Qatib qoldim endi. Battar bo'l. Man kayf kuchaytiryapman. Так, iltimos. Kuchaytirib bo'lmabdi. Bo'ldi, hisoblaymiz, короче. Nima yaxshi. Ustida qaraysan. Nima qilyapti mana boss? Qani, senda qancha? Bu yoqqa ketchi. Turing. 20 bil, 122, 152, 200, 220ga, 250ga, 300ga, voy бля, 700ga bor ekan bunda, 700ga. Puling 118 million. Manda 50, 60ga, 300, 380ga, keyin 380ga 64 gani qo'shsa 440ga, keyin 470ga, keyin 520ga. Yah, бля, bola, qiziqyapmiz Amitchikka challenge'da. Короче, bolalar, 84 g'olibiga aylandim. Молодцы, zo'rsan. Ey, san judayam zo'rsan, ey. Zo'rsan ekan, aytamanki, san вообще zo'rsan. Nima yurmayapti u ko'tni? Sotib olganmisan, nima? Mana uni sotib olganmisan, bilmayman, ey, brainrotlarni bazasi bilan sotib olganmisan, bilmayman, o'yin bilan sotib olganmisan yoki. Короче, bolalar, bugun challenge ana shu yutdi. Keyingi challenge'da ko'rishguncha xayr.